Ne yaptın ha? Ha? Halim kim madin mi? Aha, ne mi? Haklı ku hali. Kechga qolamiz. A men she'r aytishim kerak-ku. Ha, ye, aytasan, yodlab tur, she'ringni o'z chiqaman. Muqaddassan bar bir. Ustoz avval. Tana, tayyorman, ketdik. Gulqona. Tiraman tutdim, hammasi qurib qopti. Ana qara, chirib yotdi. Yur, bir muqaddas. Bunaqa aytmaydi-da, Tez-tez ayt. Lentang qani? Vos kelib bitiruvchimiz-ku, maptuna. Endi men g'iyosni ko'rmaymanmi? Kollejda undan zo'r bolalar uchraydi. Yurak. Ko'rdingmi? G'iyoschi mo'ylovi chiqibdi. Rostan. Hiç kim qolmabdi-ku? Ha, tugab, tugabdi-ku, maptuna. Aqlar ochqish kerak edi-da. 6 da keldim-ku. 4 da kelsang bemalol ulgurardik. 4 da kelish kerak edi. Lekin nishonlashga kechga qolmadik. Mana so'y.